Uni bir necha marta qamoqqa olishgan va bir necha bor unga o'q otishgan. Uni pichoqlashgan. Uni janglarini prezidentlar tomosha qilishadi. U UFC jangchilarining ustidan g'alaba qozongan, lekin o'zi UFC da urusha olmadi. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan MMA UZ kanali hamda Baha Baynazarov. Bugun O'zbekistonning eng skandalli va eng taniqli MMA jangchisi Muratxan Turayev haqida gaplashamiz. Muratxan Turayev 1987-yil 4-iyul kuni Toshkent shahrida dunyoga kelgan. Otasi pekarnida ishlagan, onasi esa uy bekasi bo'lgan. Muratxan Turayev yoshligida tengdoshlaridan hech qanaqa farq qilmagan. Darslardan bo'sh vaqtida esa otasiga non sotishda yordam bergan. Muratxan Turayevni sportga kirib kelishiga otasi sababchi bo'lgan. Otasi uni karatega olib borgan. Murodga esa boshida trenirovka qilish yoqmagan va juda ko'p marta trenirovkalarni qoldirgan. Vaqti kelib hammadan kuchliroq bo'lish xohishi unga kuch berib, u ko'proq vaqtini trenirovkaga sarf qilishni boshlagan. Kickboks hamda karatega borib, kunda 2 mahaldan trenirovka qilishni boshlagan. U 14 yoshida voyaga yetgan sportchilar bilan mashg'ulotlar davomida qilingan sparringlarda raqiblarini ancha qiynab qo'ygan va buni ko'rgan trenerlarni tezda e'tiboriga tushgan va unga o'zini ko'rsatish uchun imkoniyat berishgan. Murodning birinchi qatnashgan musobaqasi kickboksing bo'yicha shahar chempionati bo'lgan. Musobaqada har bir raqibini birinchi raundda nokautga uchratib, shahar chempioni bo'lgan. Shu kundan boshlab uning sportivniy karyerasi boshlangan. Muratxan Turayev 16 yoshida voyaga yetganlar kategoriyasida o'zidan kattalar bilan musobaqaga chiqishni boshlagan. Hatto u yerda ham deyarli hamma jangini nokaut bilan yutgan. Muratxan Turayev kickboksing va qo'l jangi bo'yicha 15 karra O'zbekiston chempioni bo'lgan, 5 karra Osiyo chempioni, 2 karra Yevropa chempioni, 2 karra jahon chempioni va aralash jang sporti bo'yicha jahon chempioni bo'lgan. Murod lyubitelskiy sportda deyarli hamma natijaga erishgan. 2013-yil MMA bo'yicha o'zini professional karyerasiga start bergan. 2013-yil Qozog'iston Alash Pride Promotion og'ir vazn toifasidagi jangchilar uchun o'tkazgan Grand Prix'da qatnashgan. Grand Prix'da esa butun dunyodan kuchli jangchilar yig'ilgan. Muratxan Turayev Grand Prix'da moldaviyalik jangchi va hozirda UFC promotionida jang qilib kelayotgan Ion Kutsalaba ustidan birinchi raundda nokaut bilan g'alaba qozonib, yarim finalga yo'l oladi. Yarim finalda esa gruziyalik jangchi David Shvilidzega qarshi urushadi. David Shvilidze Muratxan Turayevga qarshi hech nima qila olmaydi. Lekin Murod noto'g'ri urilgan udarni deb birinchi barmog'ini sindirib olib, jangdan chetlashadi va shu tarzda karyerasida birinchi marta yutqazadi. Oradan 40 kun o'tib, Liga 70 da jang qilish uchun Rossiyaga yo'l oladi. U yerda Murod Yevgeniy Yerohinga qarshi jang qiladi hamda Yevgeniy Yerohinni birinchi raundda nokautga uchratadi. Bu jangdan so'ng Murodga UFC da jang qilish uchun taklif tushadi. Murod kontraktga qo'l qo'yib, UFC ga jo'natadi. Ikkinchi nusxasini esa o'zida olib qoladi va hozirgacha o'zida saqlab yuradi. Shuncha yaxshi xabarlardan so'ng esa internet tarmoqlarida Muratxan Turayev qamoqqa olingani haqida yangiliklar tarqashni boshlaydi. Va bunday qora xabarlardan so'ng Muratxan Turayev haqida 1,5 yil davomida hech qanday yangilik ham bo'lmaydi. Muratxan Turayevni UFC da jang qilish orzusi ham puchga chiqadi. Hozirda Muratxan Turayev oldingidek 1 yilda 4-5 marta jang qilmay qo'ygan, lekin u hozirga qadar SNG bo'yicha eng taniqli va eng xavfli jangchilar safiga kiradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan MMA UZ kanali hamda Baha Baynazarov bo'ldi. Videorolikka like bosing, kommentariya qoldiring hamda kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zingizni ehtiyot qiling. We'll be right back.